Rasman, Saidaz Zmitkarodu qamoqqa olindi. Avvalroq Toshkent shahrida jinoiy to'dalarga qarshi reydlar boshlangani, unda Saidaz Zmitkarodok nomi bilan tanilgan Saidaz Saidaliyev qo'lga olingani haqida xabar bergan edik. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ushbu xabarni rasman tasdiqlab, Saidaz Saidaliyevga nisbatan jinoyat ishi ochilganini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 165-moddasi tovlamachilik bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi tergov qilinmoqda. Mazkur jinoyat ishi doirasida o'tkazilgan tergov tezkor harakatlar doirasida bir qator jinoiy holatlar aniqlangan. Toshkent shahrida Saidaz Zmitkarodok laqabi bilan tanilgan, 1987-yilda tug'ilgan Saidaz Saidg'ulamovich Saidaliyev sport bilan shug'ullangan, jismonan baquvvat bo'lgan bir nechta shaxslarni o'z atrofiga jalb qilib, bir nechta jinoyatlarni sodir etgan. Xususan qarzdorlik va boshqa muammolari bo'lgan shaxslarni muammolarini qonunni chetlab o'tgan holda hal qilib berish evaziga moddiy jihatdan manfaatdor bo'lish, tahdidlar yo'li bilan pul mablag'larini noqonuniy qo'lga kiritish, bezorlik va tamagirlik holatlari shular jumlasidandir. Jinoyat ishi doirasida gumon qilinuvchi Saidaz Saidaliyev va boshqa bir nechta shaxslarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan. Tergov davom etmoqda, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, Toshkent shahrida dolzarb 40 kunlik tezkor profilaktik tadbirlari boshlangan. Tadbir doirasida ko'cha batamom yo'q qilinishi maqsad qilingan. Shuningdek, firibgarlikning har qanday turi, odam savdosi, psixotrop moddalar savdosi va beton tonirovkali avtomashinalarga qat'iy choralar ko'rilishi aytilmoqda. Voqealar rivojini bizning kanalda kuzatib boring.